Lekin biz bilib bilmay mana shu gapni juda ko'p xafa qildik. Juda ko'p xafa qildik. Kechirim so'raymiz. Bizni urisha olmaydi, jiyanlarni urisha olmaydi. Faqat bitta ashulani Telegramdan bizga jo'nataveradi. Orqasidan kechirim so'rab borsak, uyda shu ashulani qo'yib yig'lab o'tirgan bo'ladi. Ukajon, men bugun shu sen yaxshi ko'rgan san'atkorni chaqirganman. O'sha yaxshi ko'rgan ashulang bilan boshlanadi. Bizni dilizqorlarimizni ham ular yetkazadi. Baxtimizga sog' bo'l. İlyos Yunisiy janoblari, keling, maxsus opalari taklif qildi bularni. Assalomu alaykum. To'ylar muborak bo'lsin. Aka tabriklaymiz. Alloh taolo farzandlaringizga o'zingiz o'ylagandek go'zal baxtni bersin. Baxtli bo'lsin. Qo'shiqlarimiz faqat sizlar uchun bugun. Marhamat. Ko'nglimni sarson qildim, ne qilayin bilmayman, sezilmayin yig'layman, nima qilayin onajon,